Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Kanalimizda kuzatib boruvchi do'stlar. Kanalimizda yangilik shularni ko'rsatmoqchi edim. Chunki hamma qishlarimizga gumuz o'ylaganmiz, bolalatishga ozgina sharoitlari bilan, gumuzlari bilan yangi qushlarimiz kelgan, ular haqida mana shu videoda ko'rsatib o'tmoqchi edim. Aktivni bosamiz, like, kommentariy yozamiz, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Bismillah. Hurmatli do'stlar, qushlarimiz pashta 1 yildan beri ishlamagan, chunki podvalda sharoit yaxshi bo'lmaganligi uchun bolalatmagandik. Endi hozir mana havola yaxshi bo'lib turganligi, sovuq ketguncha bir marta bolalatmoqchimiz shu yer. Oldiga ozgina salafan to'sib qo'ydik. Pastida havo kirib turadi. To'liq to'sib yuborgani hali erta, chunki ichkarida havoni o'zgarib ketadi. To'liq to'sib qo'ysa, juda issiq bo'lib ketsa ham qushlarga ta'sir bor. Shunga salafanni sal uzoqroqdan to'sdik. Qushlargacha 1 metr oshiq joy bor. Chapga tarafidan to'sdik. O'rtada havo aynalib turadi, tuxumlariga, qushlarga ziyon qilmaydi. Juda issiq bo'lib ketsa ham qushlarga ziyoni bor, sovuq bo'lsa ham ziyoni bor, bilasizlar. Keyin salafonni yoniroq qush tursa, ko'ziga ta'sir qilishi mumkin. Bir tarafi mana bu berigi tarafi ochiq, havo aynaladi bemalol. Gradusligimiz hozir gradusimiz 47% ko'rsatyapti. 25-30 daraja issiq, 47% Vlajnost ko'rsatyapti. Bu tuxumni rivojlanishiga normal gradus. Bu yerda babichkalar, Xitoy qafaslarga babichkalarni chiroyli ranglardan terib solganimizdan qolgan sotiladi deb tashladik. Narxi to'g'ri kelmadi. Sizga gumuz o'ylayapti. Rosa ertalab tayyor bo'lib turibdi. Babichkalarimiz. Pastda neraska qushlarimiz bor edi, apalin, green apalin qushlarimiz. Tepchilarda bir qator qilib qo'ydik. Tepchilarimiz ishlagan, o'zimizda bola berib turgan qushlardan. Bir qator qilib 4 varaq qilib qo'ydik. Bizda yangilik aratinka qush olganmiz, yana 4 jup. O'pshi bizda 9 jup bo'ldi. Aratinka qushlarimiz, Xudo xolasa bu yerda yaxshi bolalatib, jo'jalarni sotamiz. Telegram gruppalarda ko'rgan bo'lsalaring, nechillarni faqat aratinka jo'jalarni ruchnoyga sotib kelaman. Bu yil o'zim yaxshi bolalatmaganim uchun tashlamadim gruppaga. Bir partiya ishlagan, uni sotib o'rganmiz. Xo'sh, bu yerda yangi olganimiz 3 jup, mana bu yerda mana 1 jup. Maşallah, ko'z tegmasin, chiroyli ranglarini oldik. Solnishni aratinka bular. Pastamanalari ham solnishni aratinka. Bu yerda perfuri qushimiz bor, 1 jup ananasi. Bu jup emas, ikkita moda ekan. 1 jup deb oldik, ikkita moda ekan. Lekin rosa tuxum qo'yyapti bir-biri tezikib. Agar biror kimda moda nar bo'lsa olamiz. Bizdagilar ikkita moda. Hozir ham mana bir-biriga juda alini qilib qoldi. O'zi yuraganligi uchun bir-biriga juplashib tuxum qo'yyapti, lekin urug' yo'q. Yangi paralarimiz, so'rnishlar aratinkalar, Aleksandrlarimiz ham 3 jup bor. Katta yirik tadbiridan. Xudo xolasa bu yerlarda ham jo'jalarni olamiz. Bu yoqda ham Aleksandr, pastda aratinka. Bu yerda o'sha privozni Turkiyadan keltirilgan, hali o'zimda oldingi qushlarim. Radujni turlari, chiroyli svitlari. Çok xiyaliydi. Radujni paralarimiz.
Bu yoqda yangi qafasimiz bitgan valerimiz. Mana. Uzunligi 2 metr, balandligi 2 metr. Yana 1 metrdan qilmoqchi edik. Bizniki joyimizcha torligi uchun sig'may qoldida 90 dan qildik. 90 ham hozir yaxshi. Bir juftdan mana katta